Odamlar orasida har xil mishmishlar yuribdi. Matoning narxi oshirmiş. Hay hay hay. Avomimizning sohib kirondek pahlavonlarimiz bo'lmasa. Sen nima hali shoshmay tur. Ko'rsatib qo'yaman. Ha? Yana banglatmoqchimisan? Qop ketinma. Eshitdingmi? Nimani? Matoning narxi oshirmiş. Kim aytdi senga? Hali ular aytyapti. Miya sayni yalan gapiga ishonib o'tirsam, choyga qayrat. Bo'ldi. Tandir nima bo'ldi? Tandir podgotovkada. Hey! Ha, zagatovka. Ha, zagatovka, zagatovka. Men qani? Non lekin endi qilaman. Nonni o'zim qilaman. Ey, iltimos. Andijondan kelib, zominni non pishiraman demang. Men qarang. Siz bilasiz, men kim bo'lganman? Yo'q. Miya axir mashhur Anjoli Oybek Navoiy deganmi? Xurshid Navoiy tog'asi-ya? Ha, uni Shovoz Navoiy akasi. Muzaffar Navoiy deganini aytyapsizmi? Ha, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'lar jasad. Nonni o'zingiz qo'yib bersizlar. Yo'q, ey. Nonni o'zingiz qilsangiz, mana bu yerda, mana oching. Mana men qarang, mana patiska qilasiz. Hop. Bilaman. Boring choy bilan shug'ullaning. Bo'l, aralashmang, bo'l. Ye. So'raganda ayb yo'q. Tuyoq sutini qo'shganmisiz? Echkin usti ham bor. Bordagi g'ozdanchi? Ye. Baliq sutini qo'shganman. Obaki dondondan? Ha, undan ham qo'shganman. Ha, unda zo'r o'yla. Aytaqa bitta narsani aytmoqchiman. Masalan, baloqni ko'pchilik aytadi, kechqurun yaxshi bo'ladi deydi. Kimdir aytadi, qanaqa payt bo'lsa ham tinchlik bo'lsa, jimjitlik bo'lsa bo'laveradi, o'g'li deydi. Shu haqida gapirib berdi. Endi baliq haqiqatan ham ertalab ozonda kechga yaqin tushadi. Endi u ov deb qo'ydi-da. Abetta ham tushishi mumkin. Bizga o'xshagan daydilar abetta ham yuradi baribir. Oragiga qarab tushadi. Omadga ham bog'liq. Omad kelsa chiqarmiz. Unda biz ham omadimiz kelsa xudo xolisa butun shuyimiz. Lekin olib ketamiz shu o'zimiz shuni. Men qarang, nima kerak, men qarang, bo'lib olaylik, xursa ekan birinchisini bo'lsin. Siz xolasiz unisini bo'ling, uchinchisi kim yaxshi baliq tutish? Kim katta baliq? Shundagi baliq eng katta baliqni men tutaman. Men qaranglar, men sizdan ham bo'lib turib, eng katta baliq bo'lsa menga uyat bo'ladi-ku. Nazarda bitta baliq ham chiqmaydi hali, qarab. Men qarang, tirkash eshiting, men qarang, tirkash baliqchini eshitganmisiz? Sizdaryoda men o'shan jiyanman ku aka. Bular Sirdaryoni qo'yishdi siz mana mana sizlar. Men qarab to'xtasizlar. Ko'tarib ko'tarib kimdir bor, ey? Suv tagida kimdir bor? Вот, друзья, обещанная первая рыба. Посмотрите, а, как прямо сейчас бы отведал её. Это сазан. Сазан, сазан, сазан балыгы. Поверьте мне, она тяжёлая, и даже весьма. Жалко, конечно, что. Я не могу поручиться за её судьбу в дальнейшем, но Qarang, qarang, to'xtanglar, to'xtanglar. Ey, mana mana, dilchatdagi, dilchatdagi. To'xta, to'xta, sal tashlasin. To'xta, to'xta, tortmay turing. Tortadi o'zi, bekor tortyapti, to'xta. Na, tortyapti. Tort, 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 tort. Aylan, aylan, aylan. Vay, vay, vay. Ey, tort, tort, tort. Ey, ey, tort, tort. Şey, şey, şey. Bu yan sazanmı? Bu yan sazanmı ya? Sen şey kolumla üstlenmeyin ben ya. Salın. Bir kolumla kuzumam yengilme. Dırçat bir bahtiz göreylikçi. Ya ağzına
çıksın. Bizde balık şimdi biz uzun uzun. Sizge lak açıyor değil mi? Şimdi balık tutuşunuz gerçi sırlar var değil mi? Şimdi balık ana o çokunu kemer. Oturunlar, oturunlar. Oturalmayanlar cim tursa bula mı? Cim turunlar, cim. Cim turunlar. Yağmurda oğazını işletsem. Cim, cim turun, cim turun. Derya taşkı sular korkur. Oturalmayan yar yar. Özümüzdeki bol, özümüzdeki ne olacak? Bakaksan! Hem Ankara'nın o şey, şumbala kinosu soyda ötediyor. Namçı maşitli de mutluyum bizi geliyor bu. Otta. Öyle mi ki, hani okumayı yaptı değilsiniz mi? Çünkü balık, birerli katta balığı da ulaşıkıydı. Niye kalmakın küçüğüne balık ağzı kırmıyordu? Şunu yapsın mı? Fakat 15 kilo, 20 kilo balık. Ama... Bir iki... Yaşlı gidi irtekçi mi gelsin? Ha, yaşlı gidi iş almayı yapsın ha. Ha, aslında. Adırlı televizyon dostlar, azizler, Tirkeşaka ve Dilşataka kimligi malum çıkan. Balıkdan. Ya toxtaylar, men afa toxtaylar. Это знаменитая рыба сандалька, которая здесь тоже. Энди, синелер, язда көп туристи келади. Ha. Ошага ким қолдырып кетти? Йо, тиркешакан тапчикасы қолып кетипти. Сау болиң, саламат болиң. Ким нима тутган болса, ошаны йийди. Бесса кетаверинглар, мен икинчисини ham tutayin endi uni. Ha, ikkinchi bo'l. Ozgina tursang, egasi tiркешага ham chiqib keladi. Sırdaryo'nun kırvağıda, kastor yakıp, uçağıda balık soru tayarlayıp, balık şaşıyla tayar buladı ağzı kudakalısı. Lekin bu yerdeki atmosferi, bu yerdeki benim otundan çıkartken hıttı olsa adamın iştahasını açadı. Elbette yine bir bar takipleştiren çerçeveyimiz, aşına ağaylarla, ailevi, semeyi dediğimiz, bana şimdi dam alışlarına çıkışı ister çıkarmayla. Ve elbette ekranımızdaki mama sırlı uzubu botge. Endi o'rtoqlar sizlar bo'lsa, tarafdagi ham qiziqarli, sirli joylar haqida videolar joylashamiz. Men gapirsam mayli bir marta. Mayli, mayli, qozoq. Mehmon ko'rsatib turgan. Siz gapiryapsiz. Bir qarasam, to'xtatmadingiz ruschani. Men ruschani tushunmasam, lekin menga qo'ydilar bular. Qarasam, siz o'zbekchasiga pilot qildingiz. Mayli, meni men chaqirdim. Xitoycha bir gapiring. Men sizlarga o'zim nima demoqchiman yo'q. Siz kimsiz o'zi? Bu yerda kim bo'lib ishlaysiz? Shetda buxgalterman. Buxgalterman. Necha yildan beri ishlaysiz? 17 yil bo'ldi mana. 17 yildan beri balıq shashlik pishirasiz. Xudoga shukr. Klientlarimiz rosa ko'p, buyur rosa kelsin. O'zingiz ham laqa balıq qo'shib ketdingiz. Endi faqat yeyimizda balıq yeyimizda tirikchilikimiz shunda. Balıq mana bilasizmi to'n nimadan? Balıq terisidan. Otash? Yo'q. Shiorimizni eslatdingmi? Nima? Balıq shorvalar qaynar qozonda. Lada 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 da. Balıq shorvalar qaynar qozonda. Endi maskanda bitta narsa aytib qo'yib, birinchi bu yerda kelsangiz, faqat shuddan chipon olasiz, lekin tutgan balığingiz tekin. Tekin. Bizning Sirdaryoda shunaqa, tutgan balığlaring tekin. Xolasalan krokodil tutinglar, xolasalan akula tutinglar. Demak, eshitdinglar, kelib agar mana shu yerda Sirdaryo viloyati, Sirdaryo tumanidagi mana dam olish maskaniga tashrif buyurib, kempinglar olib, oilaviy, do'st, og'aynilar bilan birgalikda tashrif bo'lsanglar, daryodan tutilgan baliqlar, agar o'zingizlar tutadigan bo'lsanglar, tekinga pishirib beriladi. Ha, endi bitta narsa, men sizga boya ham aytdim. Bu yerda yo'q. Kaban bor. Ey, yo'q metta kaban. To'ng'izda, to'ng'iz. Bor, bor, bor. Ayiq ham bor. Men qarang, yolg'on ham men bilaman. Buni kirib ketdi dedingiz, baliq terisi dedingiz. Hozir men qarang, men sizga olib boraman hozir. Hozir men to'ng'iz oviga olib boraman, hozir ko'rasiz. Men o'zim olib. Ayiq deyotdilar, shuni yeb sekin ketinglar, ayiqdan men. Yo'q, yo'q, Otabek, keyin men sizga rostini aytayapman. Sirdaryoda to'ng'iz bor. Rost, buni qarang, mana uji pishib qoldi, ko'ryapsizmi? Hozir to'ng'iz olib olamizmi? Hozir to'ng'iz olib olamiz, xushdagi mana ko'rasiz, hozir
Tungus okuluyumuz keçiresi sarparot kılıyor. Tungus iyi. Şimdi 17 yıllık tecrübeyiz var mı? Yani 17 yıl balıkçının yönüşü kullanıyoruz. Biz de astıra gemene hazır mensi kuralım kursdama. Değil mi bu? Ne bu? Panşaka mı bu? Yok bu panşaka. Panşaka mı? Bu akvamende kuralı bu. Bu astıra gidiyor. Ben şimdi tonguz oğlum bak. Bunda balığa mı oluyor? Şu nasıl mı? Hey! Balık oğlaşmış şu anda ismi. Ben siz o zaman karmada oğlum ben. Sizi tepiç getirdim. Ya hazır balık ok kesem düşündü. Hani? Ataş, ataş. Gemleş duyuyla. İzgoy filmi de. Gemleş duyuyla az kurut. Tom Hanks kut düşünün balık. Koptu Dilşat. Halileri kemiydi, halileri kemiydi. Hayır! Taşlayın özümüzge. Kuruştaki bir tane arzana yetişkene bu adam karma da balık olmadı. Hayır! Hala kalın. Hayır! Ben geç olmadılarım ya! Hayır! Geç olmadılarım ya! Halim! Geç olmadılarım ya! Bala onu ver! Bala onu ver! Ben sizler gayet gelmemiz sırdarıya, sırlı darıya. Taşın kazan geçin. Valla ben sizler geç olmadılarım. Ya bu trigo mu? Ne madde boş olduğunuz, kımlaşın karayım diyor, ocundu, bas ocundu. Yine hava mıysan? Üçte tilagimiz var, şu etiyle şunu gömürün. Ben bana, ben bana içtiğiniz mümkün. Sırdaryo'nun sazanın tilagiz ne? Şunu da amal göçürüp yer adım. Aytınız da ben bana. Değil mi, ton kıza mı oğlanlıyımıza bunda? Krakadil oğla gömben mi? Ne diyor? Sizler... Ket, hani? Kurası, bu balık mı aklamız? Bunu yapıştıramız, iyimiz. İyimiz. Demek, kur yapsınlar Sırdaryo'da balık cüdeyem, asan. Bunlar nişan mı yapmış? Şimdi kolum bile nemiş aşım mümkün. Kim? Ben polisi panşak abla onu oğlu buldum. O bu panşak abla o strage, astrage dedi bunu. Hap taraftı kime? Ha halkım ile gelmiyor, uzun içtirlik. Uğur mu? Çapra, çapra. Sen dur oğlum. Çapra. Oturayım. Tonguz mu şu? Tonguz Vasko! Yürü arkamda! Ha? Koy bağlayın koy gene ki. Ahmağını kattı küçük gibi. Biz de koyacağım tonguz yüklü. Sırda ne ya? Yok biz de. Yok doğru sayısın. Tonguz yoksa doğuş çıkardı. Koy ilinip koptu bir içeri. Türkiye şekerini koyuyor mu? Ha, Türkiye şekerini koyuyor mu? Bu huzur ha. İçti mi Adem Bey? İyi, kanka bir şey hadi. İyi, tok orası. Tok il miydi? Ha. Nonlu şirakla aylantır aylantır seki kızartırıp pişiriyoruz. Ha, tört tane kulağı ya. Ha, aylantır bana. Bu tarafı kızarken ki... aylantırıp bu tarafını koyalım. Koy, koy. Bilmeseniz bil valiyin. Ya bu dukop kadarımız öyleyken de. Ha duhovkalar kecha chiqqan narsalar ki, bular necha asrdan bir non pishirib yurgan qozonlar ko'chalar. To'g'ri, to'g'ri. Hozir mana choyimizni qaynagan. Sizlar ana ko'rsatlaringizni qo'yib olinglar shuni aql. Qaysi ko'rsatuv? Borga birga xaladinlik beramiz, turizm beramiz deysizlar, zomin bitta qozonni beramiz deganda yutib ham qo'yinglar. Haqiqatan. Ana To'xtamurod aka chiqqanlar ustoz. To'xtamurod aka, yaxshi yozdingiz. Kim chiqsa erkak kishi ham, ayol kishi chiqsa, yosh bola chiqsa, non pishirgich beraymiz. Nam pişirgiç vereme. Nam pişirgiç vereme iki. Nam pişirgiç vereme tur. Bana bundan kim hamdı kım hamdı kım. Bana bana. Kozan vereyim mi değil mi? Kozan vereyim mi değil mi? Tohtam öteki. Bu, bilersin pazarda çaynakla satadı. Üçtek çıkarırken çay kaynakende. Lekin bu adi çaynak, lekin uçağda gazlamını doğuş çıkarmaydı bana. Yaşlı bir işseniz uçağda bana. Siz baş kılınızı köp işlete alsın mı? Hmm. Kolunuzu yapışan köp işlete alırsın mı? Haa. Hani? Kalasanız uçağınızı mı yakışın mı? Ne yapmıştı? Ne yapmıştı? Bana karayın bana. Bana ortada sarıyor lan, sarıyor lan. Bana
yetarli. Otabek Mirza xola o'z qo'llari bilan pishirgan non. Ichki pishonmadi, lekin tomosha qilib. Ay, qakoy. Qakoy aromat. Endi buni qari, olasiz. Ya bunu pişirgen adam birinci yemeydi mi? Ya yiyiz birinci ziyilerini sarıyken. Iskın eki de. Помните, мы в первой программе угощали вот именно таким вот блюдом. Пинчок, кстати, делал, да, иностранных гостей. Они подумали, что сливочное масло замина похоже на плавленый вкусный сыр Франции. Вот так. На самом деле таланты Атабека не оканчиваются только тем, что он поет и смешит. Вот он приготовил нам лепешку. Завтра приготовит пирог мясной, какой-нибудь трав. Атабека я не жду пирог. Кстати говоря, вот смотрите, после разделки мяса нам предстоит заняться мариновкой. Мариновка, по сути, очень простая, но она одновременно еще и эффективна. Это обычная поваренная соль, йодированная, конечно, учитывая, в каком регионе мы находимся. И не одна специя, а смесь специй. То есть это и остринка, и... Зара тут есть и кориандр, словом, аромат прекрасный. Поверьте мне, это стоит того, чтобы почувствовать. Я опять жалею, что телевидение не может передать ароматов тех блюд, которые мы будем дегустировать. Сейчас уже практически заканчивается процесс разделки. После мариновки мы уже будем заниматься самым интересным. То есть насаживать на определенные шпажечки вот этой вот приятно пахнущей арчой. Обработаем мясо, это будет находиться на мясе. Опустим туда, огня уже не будет, будут просто тлеющие дрова. И от часа 40 до 2 часов, между прочим, друзья мои, самое интересное, что мы все это накроем определенными материями, а потом еще и песком, землей. То есть это будет абсолютный вакуум, при котором приготовится мясо, самое нежное, которое может быть. Тандырное мясо замена. Такси, лабор, такси, такси! Таксилер, такси, такси. Салам алейкум, яхшымысыз? Салам алейкум, яхшымысыз? Такси. Ташкентгача нече километр? 194 километр. Бу якка тарап Ташкент. Кайдан билесиз? Ташкент, Ташкент шаарлигини 194 километрлигини. Мен ҳамма нарсани биламан, ҳомма? Ҳамма шаҳар қаттарлигини нече километрлигини биламан. Дубай нече километр? Дубайми? Дубай мен тарапта бўлиб 2015 километр. Сўралдингиз, эй. Эй, жооп беримин гапинга. Гапинга жооп берасиз. Ҳа? Нью-Йорк неч километр? Нью-Йорк ма? Ха. Нью-Йорк мәш тарапта болып 15095 километр. Ого. Ха. Такси. Мен қараңе, мені қай шаһарлан білесіз? Лондонды білемін. Лондонды не возможно? Европаға? А, не возможно. Лондон мәш тарапта болып 4364 километр. Қай заманда? Мені мәш тарапта. Эй! Bunu görmeyecek misin? Haa, valla. Harbi şakarlı yazma valla. Pekin. Ota gel, ota gel. 4040 kilometr. Taksi, taksi, taksi. Bangkok yetemiz, Bangkok. Bangkok ne çıkıyordu? Karabarın. Bangkok mu? 4241 kilometr bu tarafta. Bangkok 4241 kilometr bu tabanda ortada. Aynen, valla şu belgelerin bir yerine ornatılgenliğine sebebi yan var. Sebebi bir yerine dünyanın cüdyem koplap şakarlardan, cüdyem koplap davetlerden turistlerimiz taşıyıp yürüşedi. Ve elbette zamanın tam şakalatkinde öz şakarlarda neçi kilometre uzaklıktan biliş deriyem. Kana kadar onlarla kursançlığı bağışlayışlığını bilip durup bana şu bilgiler ornatılgen. Azizlar, biz Zomin tog'i tepasidagi Sher buloqdamiz. Aynan mana shu buloq Sher buloq nomi bilan ataladi va bu buloq suvida kalsiy moddasining miqdori juda ham ko'p bo'lganligi tufayli ushbu suvdan sovutilgan sut ta'mi kelar ekan. Va yana bir narsani aytib o'tish kerak, bu yerga tashrif buyurgan sayyoh va turistlarga qulaylik yaratish maqsadida aynan mana shunday g'orlar tashkil qilingan va bu yerga kelgan sayyohlar albatta bu buloq suvidan tatib ko'rishadi. Siz ham Zominga tashrif buyuring, aynan Sher buloq suvidan ichib ko'ring. Dahshat gap bo'lishi mumkin emas.
Toza tabiiy O'zbekiston made in Zomin. В Заминском заповеднике, который, я напомню, охраняется природой, есть один очень уникальный по своему свойству родник. Он называется Шер-Булак, но впервые о нем было узнано еще в очень давние времена, он существует по сей день, и он отличается от всех остальных родников тем, что из-за повышенного количества кальция в воде привкус очень сладковатый, он напоминает молоко. Мы уже со съемочной группой попробовали эту воду, она действительно такова. Поговорив с людьми, которые знают о составе этой воды, я понял очень одну простую вещь, что это действительно целебная вода. Она идет из горных грунтов, она уже очищена сквозь многослойную песочную систему и отсюда берет свое начало. Так как иногда люди могут в роднике мыть свои руки, здесь специально поставили камни для того, чтобы этого не делать, потому что основная часть родника внизу, этот грот, который вы увидите, эту арку, построили в прошлом веке, в 20 веке, в середине этого века, и с тех пор он существует. Любой путник, который проезжает или проходит здесь, обязательно набирает этой воды или пьет ее, потому что она действительно целебная. Я попробовал, очень рекомендую и напоминаю, что это находится в Заоминском заповеднике, охраняемом природой и лесничьими угодьями. Чуть дальше уже начинается закрытая зона, где людям лучше не ходить. Почему? Потому что там уже водятся куницы, лисы, волки. А в конце концов, вы должны понимать, что дикие звери могут нанести нам вред, потому что мы уже на их территории. Заповедник – это их территория, а не наша. Соответственно, здесь нам лучше просто посмотреть и тихонечку уйти дальше, потому что даже наш шум может мешать их жизни. Нужно четко понимать разграничение. Заповедник, охраняемый государством, это место для диких зверей, а не для прогулок вот в таком большом количестве. Соответственно, мы, немножечко сняв, уходим дальше. Ну а я вам рекомендую отпить воды из этого родника, который называется Шер-Булак. Он находится здесь, на высоте 2500 метров над уровнем моря. Ассалому алейкум! Ассалому алейкум! Рахмат, рахмат, окелер, рахмат. Аскерлер бұл қалай салымнаш бұл әсе өргеті? Е, білмеймін, білмеймін. Салам, аскерлер! Ассалам! Көрдіңіз бе, көрдіңіз бе? Қанчам жүрдің офисіде мына қауаз жалай кел. Қарай, стадионда 10,000 адам отырсам, 100 аскерді ауызып ұйқыз бере алмаймын. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli akalar, ukalar, hurmatli yaqinlar, qadrdonlar, do'stlar. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Avvalambor shu mashaqqatli, lekin nima deydi, sharafli kasbingizlarda sizlarga omad, zafarlar tilab qolamiz. Sizlarni boringlarga shukr. Sizlar bor ekansizlar. Biz oilamiz Andijonda yashasa ham zominda bemalol yuraveramiz. Sababi yurtimiz tinch. Hamisha har doim sog' bo'linglar. Rahmat. Yonimda Respublikamizning eng saxiy insonlaridan biri zo'r to'ni qorbobosi Dilshod Mirzo Murodov. Bu yoq yonimda mana hamkasbimiz Xurshid aka o'rinib, biz Sirli O'zbekiston loyihasi bilan bu safar Jizzax viloyatida Zominda bir necha kundan beri syomka edamiz. Shu suratga olish ishlarimizda ham yaqindan yordam bergan 92-25 harbiy qismiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rahmat sizlarga. To'g'risini aytish kerak, bu yerga tasodifiy kirib qoldik. Qornimiz ochdi, ovqatlangani keluvdingiz. Keyin biz stoloy qidirib yursak, chat salatda turgan ekan bolalarga biz aytdik. Mabodo stoloylaring bormi? Desak, ha, bor. Kirib ovqatlanib olsak bo'ladimi? Desak, kuldirib bersalaring ovqatlanasizlar dedi. To'g'rimi? Chunki hozir ozgina kulib tursanglar ovqatlanib chiqib ketardik. Agar Alloh rahmatiga olgan bo'lsa, ustozimiz Hojibot Tojiboyev aytgan kunlar ham keldi mana. Bitta nonga kuldiramiz mana. Agar ozgina shakar bersalaring, ashulamaydi.
Albatta bu hazil bugün sizlarda shunaqa bir ma'naviyat kuni ekan, shularni o'ylab shu harbiy qism komandirlariga rahmat. Biz bir necha kundan beri telefonlashib aloqada bo'lib kelinglar, shu ofitserlar bilan, askarlar bilan suhbatlashib. Sizlarga aytib beraman. Kim qoldida o'g'ilingiz? Birinchi harbiy qismga borgan, xizmatga borganman. Birinchi kunda. Keyin mendan oldin borganlar. Mabodo azam etib dembilla borsang, ish buyursa qilmagindilar. Bo'ldi. Biroz bordim. Birinchi kiyim almashtirsin, kiyim almashtirishga. Sochimni oldirdim, kiyim almashtirishga. Ketdim. Chiqdi. Shunaqa forma prosta oldim, anda qorib bilmasa, serjantlarga bilmasdi-yu, bilmas, pagon. Naqara. Ey, keling. Kim deldi? Demay qilib, menga deysan, bor, shuni qildim. Starshiy ekanda, desam. O, forma. Shundan keyin bajara shunaqa bo'lib qolgan. O'ylab gapirish kerak edi. Har kim 50 marta ertalab turaman, salom bering. Ularda aytishatmas. Yo'q, ularda aytishatmas. Ularda aytishatmas. Sog' bo'linglar. Endi shu Zo'r TV kanallar hamkorimiz Lada tomonidan bir nechta sovg'alar olib kelganmiz. Endi komandir siz o'z yordam berasiz, kimlarga eng yaxshi xizmatni o'zini ko'rsatgan ofitserlarga, boshqalarga topshiramiz endi. Tepada, supada ko'p yurasizlar, hurmatli harbiylar. Eng katta ayiq necha kilogram? Kapitan Narvasov, ayiqni qo'ng'iroqqa 800 kg. Voy, gapiyo, gapiyo. Oddiy askar Mirzamurod, mana boryapti. Men qarang, bu oddiy avtomobil emas. Bu o'yinchoq bolalaringizga, kunduz bolalar o'ynaydi, kechqurun o'zingiz kiyasiz, chunki ichida futbolka bor aka buni. Sog' bo'ling, rahmat. Agar to'g'ri aytdingiz, qaysi ko'rsatuv yo'q? Aytaveringlar to'g'risini. Yo, futbolga berilmas ekan. Yo, mana to'g'risi mana. Oke, mana sizga qaysi ko'rsatuv yo'q, albatta. Rahmat, mana Sirdaryo viloyat bo'yicha o'tdim mendan, rahmat. Mana sizga joyga to'g'ri aytdim mana. Ha, bo'ldi aka. Men aytdim emas, balki sizga. Bularga emas, ko'pchiligiga yoqadi, bularga aka. Yana qaysi ko'rsatuv, kimga qaysi ko'rsatuv? Ha? Xon taxta, bari. Mana bo'ldi gap yo'q mana. Jahongir Poziljonov. Lekin oka materiali yaxshi ana futbolka. Faqat poli yo'qda. Qurshdagi sizda ham bir savollar bo'lsa. Да, друзья, я бы, конечно, задал вопрос, но не уверен, все ли поймут на русском. А я просто хотел не вопрос, а этим займутся мои друзья. Я просто хотел всех поблагодарить. А мы были уже не в первой части. Наверное, это будет традицией посещать вот так вот части, встречать наших солдат, военных, благодарить. Вот нам помогли на вершину замина подняться ваши коллеги. Yaxshi xizmat qilinglar, mana shu ona yurtga, vatanga. Biz juda ham xursandmiz, shunaqa zo'r harbiylarimiz borligiga. Sizlarga katta rahmat. Oddiy savol. Az qo'limdagi sovg'adagi mashinani nomini kim biladi? Yo'q, gap yo'q aka, ismingiz nima? Assalomu alaykum. Orbaga qayerdansiz? Jizzaxdan. Ey, mana shu yerdamiz. Ha, bo'ldi aka. Sirli O'zbekiston bo'yicha mana shu Sherbuloq degan buloq bor ekan. Shu buloq suv tarkibida qaysi modda ko'p? Shifot yo'q. Argon. Kim biladi Sherbuloq? Mana necha marta o'tasizlar shu yerda? Ha? Yo'q, yo'q. Mana kim aytdi? Assalomu alaykum aka. Ismingiz nima? Shuhrat aka qayerdasiz? Namangan. Ey, vodiydan o'zimiz, Andijondan. Sizlarga yana bir bor Sirli O'zbekiston loyihamizni ijodkorlari nomidan, Zo'r TV kanalimiz nomidan, shu Jizzax viloyati Zomin tumanida suratga olish ishlarimizda yaqindan yordam berganingizlar uchun chin qalbimizdan minnatdorchilik bildiramiz. Yana bir bor ta'kidlab o'tamiz. Sharafli, lekin mashaqqatli kasblarda omad zafarlar tilab qolamiz. Hamisha har doim sog' bo'linglar. Biz oddiy fuqarolar, siz harbiylar juda ham yaxshi ko'ramiz. Sizlar borsizlar, sizlar xizmatdasizlar. Biz bemalol o'ynab kulib yashayapmiz. Yurtimiz osmoni musaffo, yurtimiz hamisha har doim tinch. Boringlarga shukr. Sog' bo'linglar. Rahmat katta. Zo'r TV Sirli O'zbekiston ko'rsatuvi qayerga borsa, o'zini qanaqa biz keldik degan email emasi qo'yib ketyapti.
Biz sizlarga qarashli postda bo'ldik. 4-chi postda. Postda bo'lganimizda oshxonaga yopishtirib keldik-da. Bilasizlar, harbiy qismni soldatlarimiz eng kerak bo'lgan ko'p qaraydigan joy oshxona. O'shuning uchun biz hozir oshxonadagi televizor tagiga yopishtirsak-chi. Qaysi kanal ko'rsanglar ham zo'r to'g'ri ko'rgan deb o'tirasizlar. Sog' bo'linglar, zo'r to'g'ri kanalini kuzatishda davom etinglar. Bu sirli O'zbekiston loyihasi. Biz sizlar bilan ko'rishganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Zo'r TV ijodkorlariga, shaxsan Sirli O'zbekiston loyihasi ijodkorlariga 92-25 harbiy qism ofitser serjantlar askarlari nomidan, mana shu yerda mehnat qilayotgan ishchi xizmatchilar nomidan shu madaniy hordiq ishlarida yordam ko'rsatganlar uchun harbiy qism komandir tashakkurnomasini taqdim etmoqchiman. Ya rahmat. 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 Rahmat sizlarga ham e'tibor uchun. Albatta, lekin bir narsani ta'kidlab o'tish kerak, bu Sirli O'zbekiston loyihasini birinchi nima deydi? Tashakkurnoma olishi va aynan harbiylarimizdan bu narsani olishimiz yoqimli. Sog' bo'linglar. O'zbekistonimizda eng sirli joylari yurtimizni ko'p sarhadlarda yotdi. Mana shu chegarachilar qo'riqlikda buni biladi, ko'radi. Ko'p xalqimiz fuqarolar ularga borib ko'rmagan. Mana shularni O'zbekiston fuqarolariga, bizga tashrif buyuradigan turistlarga ko'rsatishda juda katta ishlar qilyapsizlar. Mana shu ishlaringizda faqat rivoj tilaymiz. Agar siz Zomin tumaniga mehmon keladigan bo'lsangiz, Zomin tumaniga yetmasdan o'ng qo'lda shundoqqina tuya sutlari bilan mashhur bo'lgan ajoyib bir ferma bor. Biz hozir aynan ana shu fermadamiz. Qadrli teletomoshabin do'stlar, tuya suti tarixdan bir narsani aytib o'tish kerakki, ham foydali, ham mazali, ham kaloriyali sutlar qatoriga kiradi va eng asosiysi tuya suti, ya'ni qumron deb ataymiz. Tuya sutini ichish inson sog'ligi uchun juda ham foydali. Hozir bu yerdagi fermaga qarayotgan akamizning gaplariga qaraganda tuyalarimiz qishda yarim chelagacha, yoz kunlarida esa bir chelagacha sut beradi deb aytib o'tishdi. Lekin bitta narsani aytish kerakki, tuya suti inson sog'ligi uchun juda ham foydali va albatta siz agar Zomin tumaniga tashrif buyuradigan bo'lsangiz, tuya sutidan qumrondan tatib ko'rishni hech qachon esingizdan chiqarmang. Испокон веков верблюд считался кораблем пустыни. И, конечно же, с самых давних времен всегда верблюд был там, где находится человек. И, конечно же, еще одна вещь, которую нельзя забывать, верблюд может давать молоко, вернее, верблюдица. Совершенно верно, что мы сюда приехали, потому что недалеко от Замина есть верблюжья ферма. И, как правильно сказал мой товарищ Атабек, верблюжье молоко по названию кумрон на самом деле обладает многими целебными свойствами, и в нем очень много микроэлементов, витаминов и так далее. Но, к сожалению, верблюдица не дает так много молока, как, например, корова или коза. Соответственно, эта жидкость влагостная считается, ну, скажем так, не такой распространенной. Например, невозможно купить верблюжье молоко в магазине где-то, правильно? Вот для этого существуют верблюжьи фермы. Соответственно, если есть ребенок, у которого слабый иммунитет, или мать, которая вынашивает ребенка, вот эта вот жидкость, которая называется кумрон, будет самым, что ни на есть, тем самым напитком, который позволит встряхнуть здоровье и поднять иммунитет. Va albatta bitta narsani aytib o'tish kerakki, bu narsa ilm-fanda ham va tarixda ham isbotlangan mavzu hisoblanadi. Tuya suti, ya'ni qumron, inson organizmida jigar kasalliklariga shifo hisoblanadi. Va albatta kimdadir shunaqa bir kasallik boshlanishini sezib qoladigan bo'lsa, albatta tabiiy, toza mahsulot tuya suti bilan
ичеп, бундан даволанышы мүмкін болады. Я всего лишь дополню, что в будущем, если вам придется выбирать между вот такими вот напитками, не путайте кумран с кумысом, потому что кумыс это лошадиное молоко. У верблюда, у верблюдицы, которая дает кумран, на самом деле вот эта вот жидкость имеет совершенно другой вкус. Я советую вам попробовать, что и сделаем мы со всей нашей съемочной командой в рамках проекта «Таинственный Узбекистан» на телеканале Зор ТВ. Мы зомын туманыга кылатын сапарымызды дәвам эттерабыз. Yurtimizdagi eng zo'r kanal, Zo'r TV kanalida qoling. Bu Sirli O'zbekiston loyihasi. Dilshod aka, Xurshid aka, bir necha kun davomida Jizzax viloyatiga bo'lgan sayohatimiz ham mana bugun o'z nihoyasiga yetyapti. Lekin bir narsani aytib o'tish kerak, bu bir necha kun qisqa vaqt Jizzax viloyatini bu viloyatning go'zal tabiati, muqaddas qadamjonlari, muqaddas ziyoratgohlarini ziyorat qilishga, sayohat qilishga yetmadi. Lekin shunday bo'lsa-da, qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Xudo xolisa, biz yana Jizzax viloyatiga qaytamiz. Lekin bu galgi safarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi bir narsani eslatib o'taman. Avvalambor ko'rsatuvga chaqirganingiz uchun rahmat va bizni Jizzaxda mana shunday mehmondo'st xalqi mehmon qilib kutib olganligi uchun, iliq kutib olganlar uchun biz ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Мы не говорим этим местам «до свидания», мы говорим, что очень скоро приедем опять, потому что мы не успели показать все красоты этого потрясающего места под названием Замин. Но мы обещаем приехать тогда, когда уже, возможно, не будет снега, будет зеленое, огромное, что-то вроде такого. Когда будут зеленые горы, когда будет замечательное настроение у нас, главное, как и всегда, и таинственный Узбекистан обязательно приедет в Замин еще раз. Теперь, друзья мои, новые путешествия, новые эмоции. И с этой командой друзей мы будем приезжать к вам, возможно. Поэтому не забывайте про наш бот в Телеграме, Сырли Уз. Присылайте свои видео и фото, и мы обязательно, друзья, встретимся. Сау болилер, сау болилер!